Kompüter İnjineri Fakültesi 2013 yılda Akbara Teknologiyalar Fakültesi negizde taşkil topgan. Fakültede Kompüter İnjineri, IT Servis, Multimedya Teknologiyalar yönelişi boyunca bakalavriyatura talabaları hamda kompüter tizimlarini loyihalash, amaliy dastur vositalarini loyihalash, axborot va multimedia texnologiyalari hamda elektron hukumat tizimini boshqarish mutaxassisi bo'yicha magistr talabalar tahsil olib kelmoqda. Bugun kunga kelib fakultetimizda 5 ta kafedra faoliyat olib borib, ushbu kafedramizda 150 dan ortiq professor o'qituvchilar ishlab kelmoqda. Hamda ushbu kafedralarimizda 1,5 mingdan ortiq bakalavr talabalari tahsil olishmoqda. Informatika asoslari kafedramiz bu umumkasbiy kafedra hisoblanib, universitetning barcha yo'nalishlariga dasturlash 1, dasturlash 2 fanlaridan tahsil berib kelmoqda. Axborot texnologiyalar kafedramiz mutaxassis kafedra bo'lib, bugungi kunda IT servis yo'nalishi bo'yicha bakalavriatura talabalarini hamda amaliy dastur vositalarini loyihalash, elektron hukumat tizimini boshqarish mutaxassisi bo'yicha magistr talabalariga tahsil berib kelmoqda. Axborot texnologiyalari kafedrasi 2002 yilda tashkil etilgan bo'lib, bu kafedramizda asosan Respublikamızın en yetuk olimlari boshqarib borganlar. Bulardan misol keltirib o'tadigan bo'lsak, demak, Kasimov Sadiq Sabirovich avvalo birinchi kafedraning rahbarlaridan hisoblanadi. Undan keyin bu ishlarni davom ettirib, Valeriy Nikolayevich Kagay davom ettirganlar. Undan keyin Jaylalov kabi olimlarimiz, undan keyin Venera Erkinovna ushbu kafedrani boshqarishni amalga oshirganlar. 2016 yildan boshlab esa hozirgi kunda sun'iy intellekt kafedrasini boshqarib borayotgan respublikamizning yetuk olimi, demak, Zayniddinov Hakimjon Nasriddinovich faoliyat olib borganlar. Demak, kafedramizda asosan kompyuter injiniering IT servis yo'nalishi bo'yicha mutaxassislar tayyorlanadi. Mutaxassislarimizga, demak, o'sha bizning universitetimizda 8 ta yo'nalish fakültet mavjud bo'lgan bo'lsa, o'sha fakültetlerden hammasiga, demak, ma'lumotlar bazasi fani o'qituvchilarimiz tomonidan o'qitiladi va bu darslar asosan 2 til hamda ma'lum bir talablarga ko'ra 3-chi ingliz tilida ham guruhlar tashkil etilgan. Demak, ma'lumotlar bazasini boshqarish, ma'lumotlarni tiklash, axborot tizimlarini loyihalash, texnologiyalarni boshqarish, elektron to'lov tizimlari, muammoli tahlil va yechim va elektron hukumat, cloud computing, sun'iy intellekt, tizimli tahlil kabi fanlar o'qitiladi. Bizning kafedramizda asosan asosiy shtatda 19 ta o'qituvchilar faoliyat olib borib, umumiy yosh darajasi, demak, o'sha 30 yoshdan 40 yoshgacha bo'lgan olimlarimiz faoliyat olib boradilar. Kafedrada, demak, 2 ta professor ta'lim beradi. Undan tashqari 6 ta dotsentimiz bor. Kafedramizning umumiy ilmiy salohiyati, demak, 31.5%ni tashkil etadi. Bundan tashqari bizning kafedramizda, demak, magistratura yo'nalishi bo'yicha ham o'qitiladi. Demak, elektron hukumat tizimini boshqarish yo'nalishi hamda amaliy dastur vositalarini loyihalash yo'nalishlari bo'yicha, demak, magistraturalarga ta'lim berib boramiz. Kompyuter tizimlari kafedramiz kompyuter injiniering yo'nalishi bo'yicha bakalavriatura talabalarini hamda kompyuter tizimlarini loyihalash, axborot tizimlari va texnologiyalar mutaxassisi bo'yicha esa magistratura talabalarini tahsil olib kelishmoqda. Kompyuter tizimlari kafedrasi 2005 yil tashkil qilingan bo'lib, u kompyuter injiniering fakultetining asosiy kafedralaridan biri. Demak, kompyuter tizimlari kafedrasida 31 ta shtat birligi bo'lib, shundan 25 ta shtatda to'liq professor o'qituvchilar ishlaydi. Bundan 2 tasi professor, 10 tasi dotsent, 12 tasi katta o'qituvchi va assistentlardan iboratdir. Kompyuter tizimlari kafedrasi, demak, asosiy yo'nalishi kompyuter tarmoqlari, ya'ni kompyuter tarmoqlarini loyihalash. Bunda Toshkent Axborot texnologiya universitetining hamma talabalariga kompyuter tarmoqlari fanidan ma'ruza va amaliy darslarini, demak, olib boradilar.
talabalarning asosiy yo'nalishlardan yana bittasi kompyuter arxitekturasi, ya'ni kompyuterni tashkil etish fanlari bo'lib, bunda kompyuter qurilmalarining qurilma dasturiy ta'minoti, ularni loyihalash, yangi qurilmalarni yaratish ishlarini amalga oshiradilar. Bugungi kunda dolzarb masalalardan biri bo'lgan multimedia texnologiyalari bo'yicha tashkil etilgan multimedia texnologiya kafedramiz deysa, multimedia texnologiyalar yo'nalish bo'yicha bakalavriatura talabalari hamda axborot va multimedia texnologiyalari, ma'lumotlar ilmi va data science bo'yicha mutaxassis bo'yicha magistrlar tahsil olib kelishmoqda. Hozirgi kunda agar ahamiyat beradigan bo'lsak, axborot texnologiyalari sohasi butun dunyoni barcha sohalarni qamrab oldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Axborot texnologiyalari shunaqangi bir keng sohaki, bu soha tarmoqlarga bo'linib o'rganilsa, juda ham maqsadga muvofiq deb hisoblayman. Bizani kafedraga agar ahamiyat beradigan bo'lsak, multimedia texnologiyalari kafedrasi hozir kunning dolzarb yo'nalishlari bilan shug'ullanadigan, ularni barcha ma'lumotlarini demak vizualizatsiya qilish jarayonlarini ko'rsatishga xizmat qilishi demak hech kimga sir emas. Ayniqsa hozirgi kunda bizning kafedramiz professor o'qituvchilari tomonidan men barcha sohalarda umumiy ma'noda gapirishim to'g'ri bo'ladi. Jarayonlarni vizualizatsiya qilib ko'rsatishga va bu jarayonlarni ilmiy loyihalar sifatida talqin qilishga qator talqin qilish doirasida qator ishlar olib borilmoqda. Ishlab chiqarish sohasi bo'lsin, fan tarmoqlari bo'lsin, meditsina tarmog'i bo'lsin, yoki qandaydir bir o'sha joylarga sayohat, gidlarni, audio gidlarni o'rnatish, video gidlarni olib borish, virtual turlarni yo'lga qo'yish borasida kafedrada qator loyihalar amalga oshirilmoqda. Hozirgi kunda yana shuni sharaf bilan aytishim mumkinki, magistrlarimiz ham, bakalavrlarimiz ham kafedra doirasida olib borilayotgan ilmiy loyihalar, xalqaro turdagi ilmiy loyihalarda ham o'zlarini salmoqli hissalarini qo'shib kelishmoqda. Bugungi kundagi dolzarb masalalardan biri bo'lgan sun'iy intellektni rivojlantirish bo'yicha tashkil etilgan kafedra, ya'ni sun'iy intellekt kafedrasi universitet rektorining 2021-18 avgustdagi qaroriga asosan tashkil topgan bo'lib, ushbu kafedramizda bugungi kunda sun'iy intellekt hamda mexatronika va robototexnika yo'nalishlari bo'yicha bakalavriatura talabalari, sun'iy intellekt, internet ashyolari, tibbiyotda kompyuter tizimlari hamda intellektual axborot kommunikatsiya tizimlari mutaxassisligi bo'yicha magistrlar tahsil olib kelishmoqda. Sun'iy intellekt kafedrasi kompyuter injiniering fakultetining eng yosh kafedralaridan biri hisoblanadi. Kafedramiz 27 avgust 2021 yilda tashkil etilgan. Kafedramiz sun'iy intellekt yo'nalishi bo'yicha bakalavrlar hamda bir necha mutaxassislik bo'yicha magistrlar tayyorlaydi. Bu mutaxassisliklardan sun'iy intellekt, tibbiyotda axborot texnologiyalari va internet ashyolari mutaxassisliklari bo'yicha magistrlar tayyorlaymiz. Kafedramizda o'quv jarayonini amalga oshirish uchun 20 ta professor o'qituvchi faoliyat olib boradi. Ushbu professor o'qituvchilarining 55% ilmiy darajali professor o'qituvchilar hisoblanadi. Kafedramizda 6 ta ilmiy loyiha mavjud bo'lib, ushbu ilmiy loyihalar O'zbekiston Respublikasi Innovatsiyani rivojlantirish vazirligi tomonidan to'liq moliyalashtirilgan bo'lib, ushbu loyihani bajarishda kafedramizi professor o'qituvchilari hamda magistrlar va doktorantlar aktiv qatnashadi. Fakultetimizda nafaqat ta'lim berish jarayoni, shu bilan birgalikda respublika va xalqaro universitet va ilmiy tadqiqot institutlari bilan hamkorliklar olib borilmoqda. Jumladan bugungi kunda Koreya, Yaponiya, Hindiston va Amerika hamda Yevropaning ko'plab universitetlari bilan hamkorliklar hamda loyihalar olib borilmoqda. Shu bilan birgalikda Moskva davlat universiteti, Sankt-Peterburg elektrotexnika universiteti, AQShning xalqaro Oracle kompaniyasi bilan hamkorlik Oracle akademiyasi, Janubiy Koreyaning Seul milliy universiteti, shu bilan birgalikda Seul fan va texnologiya milliy universiteti, Gajon universiteti, KAIS va ko'plab Koreyan universitetlari bilan birgalikda hamda bugungi kunda IT bo'yicha dunyoda birinchi o'rinda turuvchi Hindistonning ham ko'plab universitetlari, jumladan Jadavpur shahrida joylashgan Hindiston
Texnologiya instituti, Haydarabad shahrida joylashgan Mavlono Azad Milliy Urdu universiteti, Nirvana universiteti hamda Taxbar ilmiy tadqiqot instituti bilan ko'plab hamkorliklar amalga oshirib kelinmoqda. Shu bilan birgalikda Hindistonning Fan va texnologiyalar departamenti hamda O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligi birgalik hamkorligidagi O'zbekiston-Hindiston CRNga asoslangan IoT'dan foydalanadigan aqlli shahar tizimlarida energiya tejamkor aloqa va ma'lumotlar oqimi nomli xalqaro ilmiy tadqiqot loyihalari amalga oshirilib kelmoqda. Axborot texnologiya va kommunikatsiya rivojlanish vazirligi tashabbusi bilan Amir Temur ko'chasida joylashgan 2 9 etajli binomiz bugungi kunda rekonstruksiya jarayonida amalga oshirilib kelinmoqda. Ushbu binoda 1,5 mingdan ortiq talabani mo'jallangan bo'lib, 7 ma'ruzalar xonasi, 21 o'quv xonalar hamda 9 kompyuter xonalaridan tashkil topgan. Ushbu o'quv binolar talaba o'qish ushbu o'quv binolarida talabalar o'zlarini yanada chuqurroq ilm olishi, zamonaviy ilmlarni, ilm va ko'nikmalarni ega bo'lishiga xizmat qiladi.